Sizlar uchun zo'r xonadon topib qo'ydim. Hadeb remontli uylar ko'rsataverasiz, ko'rsataverasiz, o'zimiz вкус imizda uy qidiryapmiz. Biz remont izlayapmiz, o'shandaqa o'zimiz remont qilib olamiz degan obunachilarimiz diqqatiga sizlar uchun французский планировка da 3 xonali, 72 kvadratdan iborat bo'lgan kvartiramizni sizlarning e'tiborlaringizga havola etamiz. Oshxonamiz. Bu yerda esa hojatxonamiz joylashgan. Mehmonlarimiz uchun mehmonxona, kattagina zalimiz. Oyijonimiz va dadajonlarimiz uchun yotoqxonamiz. Endi bolalarimiz uchun yotoqxonamiz. Bu yerda esa vannaxonamiz joylashgan. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bu xonadonimiz sizlarga ma'qul keldimi? Ma'qul kelgan bo'lsa, albatta pastda nomer qoldirdim. Mana shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishlaringizni kutib qolaman.